Assalomu alaykum qadrli YouTube platformasi a'zolari va bizning doimiy kuzatuvchilarimiz. Bugungi darsimizda finviz.com saytidan to'g'ri foydalanish va uni shu paytgacha ochilmagan qirralarini namoyish qilib o'tamiz. Ushbu sayt Amerika fond bozoridagi aksiyalarni tahlil qilishda va shu bilan birgalikda Amerika fond bozori aksiyalaridan portfel tuzishga juda ham yordam beradigan veb-sayt hisoblanadi. Birinchi o'rinda brauzerimizga telefondan foydalansangiz telefondan, kompyuter brauzeridan kirsangiz kompyuter brauzeridan finviz.com saytini kiritamiz. Mana kiritganimizdan so'ng sizda mana bu ko'rinishdagi kompaniyalarning aksiyalariga taalluqli bo'lgan, indekslarga taalluqli bo'lgan ma'lumotlar paydo bo'ladi. Agar siz ingliz tilini bilmasangiz, bu muammo emas. Brauzeringizga yoki telefondagi mobil qurilmangizdagi brauzeringizga Google Translate'ni, mana Google Translate'da o'zini maxsus ingliz tilidan rus tiliga o'zgartiradigan yoki o'zbek tiliga o'zgartiradigan bo'limlari, shu xizmatlari mavjud bepulga. Albatta shu xizmatlardan foydalanish orqali siz mana bu ma'lumotlarni o'zbek tilida ham olishingiz mumkin. Bu videoni qulay bo'lishi uchun tushuntirishimda ingliz tilidagi ma'lumotlardan foydalanib har bir ma'lumotni tushuntirib o'tishga harakat qilaman. Mana veb-saytga kirdik. Mana bu yuqorida 3 ta Amerika fond bozoridagi yirik korxonalarning jamlanmasidan tashkil topgan indekslar namoyish etilgan. Birinchi indeks mana bu qismda, o'ng qo'limizning qismida SP500, ya'ni Amerikadagi 500 ta eng yuqori kapitalizatsiyaga ega bo'lgan korxonalarning jamlanmasidan iborat bo'lgan o'sha korxonalarning narxini ifodalab beradigan va butun Amerika bozorini hozirgi holatini tasvirlaydigan indeks berilgan. Bu qismda esa Nasdaq, bu qismda esa Dow Jones indekslari taqdim etilgan. Qadrli kuzatuvchilar, mana bu qismda esa oxirgi paytdagi yuqori, ya'ni 2-sentyabrga to'g'ri keladigan 2021-yildagi aksiyalarni, qaysi aksiyalar yuqori o'sish ko'rsatkichlarini ko'rsatganligini ko'rsatadi. Mana masalan Sphere 3D Corporation korxonasi $940 o'sganligini, 41% o'sish ko'rsatishini ko'rsatganligini ko'rsatadi. Shu bilan birgalikda necha millionta aksiyalar savdo qilinganligini ham ko'rsatadi. Mana bu summa, mana bu qiymat, agar hozir ko'zimga tashlayotgan bo'lsa 240,665,271 ta aksiya savdo qilinganligini, 2-sentyabrda xuddi shuncha oldi-sotdilar amalga oshirilganligini namoyish qiladigan ma'lumot hisoblanadi. Bu qismda esa aynan buni teskarisi, ya'ni bugun juda yuqori tarzda narxlari tushib ketgan aksiyalar ko'rsatadi. Mana Metanatex korxonasi, Xitoy korxonasiga tegishli bo'lgan korxona, narxlari tushib ketganligini ko'rishingiz mumkin. 57% ga tushganligini va 151,905,431 ta dona aksiyalar savdoda bo'lganligini ko'rsatib turmoqda. Mana bu yerda esa texnik tahlilchilarga oramizda bo'ladigan bo'lsam, texnik tahlillardagi qaysi aksiyalar qanaqa shakllarni ko'rsatayotganligini namoyish etadi. Agar siz texnik tahlillarda patternlar bilan, ya'ni shakllar bilan ishlash tajribasi bo'lsa, ushbu ma'lumotlardan foydalanishingiz mumkin. Pastki qismimizda esa bugungi, ya'ni 2-sentyabrga to'g'ri keladigan asosiy Amerika fond bozoridagi yangiliklar chiqarilgan. Bular o'zbek headlinelar deyiladi, o'zbek tilida esa yangiliklar sarlavhasi deb tarjima qilinadi. Mana bu yerda esa korxonalarga, ya'ni turli xil korxonalarning ichki xodimlari, insiderlar deyiladi. Direktori, rahbari, moliyaviy direktori, boshqaruvchan direktorlarining savdolarini ko'rsatib beradigan, ular sotib olayotgan, sotayotgan opsionlar bor. Opsionning kontraktlarni imzolayotgan paytidagi holatlarni, ya'ni savdolarni ko'rsatib beradigan ma'lumotlar bu yerda taqdim etiladi. Sizlarga yana bir qiziq bo'lishi uchun, ya'ni bu videomiz uzoqqa bormasdan turib qisqa vaqt ichida ko'proq ma'lumot berish uchun yana bir narsani tanishtirib o'taman. Bu esa home bo'limidan keyin news bo'limi, ya'ni yangiliklar bo'limi. Yangiliklar bo'limida Amerika fond bozoriga taalluqli bo'lgan bugungi eng aktual yangiliklar mana bu yerda beriladi. Ushbu ma'lumotlar finviz.com saytida bepulga taqdim etiladi. Bloomberg terminallarida, masalan, o'zimning shaxsiy universitetimda $24,000 bir yillik subscriptioni bor edi. Ya'ni biz o'sha $24,000 to'lab universitetimiz tomonidan o'qirdik bir yilga. Bu ma'lumotlar esa masal uchun tekinga berilgan. Bu juda ham katta imkoniyatni taqdim etadi va ingliz tilini bilgan, ingliz tilini bilishi shart emas. Misol uchun hali ko'rsatib o'tganimdek Google Translate ga kirib turib buni rus tiliga yoki o'zbek tiliga tarjima qiladigan bo'lsangiz, masalan, hozir translate to Russian qilamiz, misol uchun rus tiliga tarjima qilsangiz, mana rus tilidagi ma'lumotlar beriladi. Agar kuzatuvchilar oramizda Rossiyada yashaydigan insonlar bo'lsa, agar o'zbek tilida yo'q, menga ikkita til ham muhim emas, o'zbek tilida ma'lumotlarni tahlil qilaman deydigan bo'lsangiz, o'zbek tilidagi ma'lumotga tarjima qilib beradi. Misol uchun mana shu funksiyasi. Mana yangiliklar va bloklar
turli xil tahlilchilarning bloglari, aksiyalarga bo'lgan o'zining tahlil va qarashlari maqolalar sifatida taqdim etiladi bu bo'limda. Keyingi bo'limimiz bizada mana o'zbek tilida juda noto'g'ri tarjima qilgan, bu bo'limimiz screener deyiladi, ya'ni aksiyalarni turli kriteriyalar bo'yicha saralashib ko'rsatib o'tamiz. Agar siz bu kanalga yangi bo'ladigan bo'lsangiz, ushbu kanalda juda ko'p darslar mavjud, bepul darslar. O'sha darslar orqali qanday qilib aksiyalarni mana bu bo'lim orqali saralab olganligimizni, fundamental yuqori o'sish ko'rsatishini ko'rsatadigan 200-300% ko'rsatishlarni 6-7 oylik muddat orasida ko'rsatadigan aksiyalarni ushbu kriteriyalar asosida saralab olishni ham ko'rsatib o'tganman. Mana bu qismda esa maps chiqadi, ya'ni xaritasi, butun 11 ta sektor va Amerikada mavjud bo'lgan 90 dan ortiq industriyalarning har bir yirik kandidatlarini o'sish ko'rsatkichini ko'rsatgan. Misol uchun hammamizga ma'lum va mashhur bo'lgan Microsoft korxonasi 2-sentyabrdagi savdolarga ko'ra -0.23% ga tushganligini ko'rsatib turibdi va shu kabi ma'lumotlar taqdim etiladi. Bu esa bozorning umumiy holatini ko'rishga yordam beradi. Ya'ni bozor qanday holatdaligini va qaysi sektorlar o'sayotgan yoki tushayotganligini ko'rsatib beradigan xarita sifatida foydalaniladi. Qadrli kuzatuvchilar, keyingi ma'lumotimiz, yana bu ham juda muhim ma'lumot, portfolio, ya'ni portfel yaratish. Agar siz virtual hisobda aksiyalarni xarid qilmoqchi bo'lsangiz, bu juda ham sizga foydali bo'ladi. Mana shu qism, shu videoning shu qismidan keyin hayotingizda Amerika fond bozorlari haqida qarash o'zgarib ketishi mumkin, chunki o'zingiz pulingiz bilan bo'lmasa ham virtual hisobda, praktika akkaunt deyiladi, virtual hisobda aksiyalarni sotib olib, agar haqiqatdan ham siz sotib olgan aksiyalar o'sishni ko'rsatadigan bo'lsa, sizdan kelgusida shu sohada mutaxassis, ya'ni professional faoliyat yuritadigan inson sifatida yetishib chiqsangiz bo'ladi. Mana buni qanday amalga oshiradi? Birinchi o'rinda siz bu yerdan profil ochib olishingiz kerak. Ya'ni login degan joy chiqadi, elektron pochtangizni, parolingizni kiritasiz. Buni videoda ko'rsatganman. Bu kanalda videolarni ikkinchi videosida ko'rsatib o'tilgan qanday hisob ochilishligi. Ochganimizdan so'ng mana biz ochib olganmiz. Undan so'ng siz portfelga kirasiz. Portfelga kirganingizdan so'ng mana bu yerga aksiyalarni yozsangiz bo'ladi. Masalan, Apple korxonasini, mana bu yerga Microsoft yozamiz masalan. Mana bu yerga Tesla'ni yozamiz. Keyin 5 ta aksiyani olamiz, yirik korxonalarni. Nvidia korxonasini mana bu yerga esa aytaylik, Poshmark degan korxonani olishingiz mumkin. Mana buy, ya'ni buy degani sotib olish, short sell degani qarzga olib turib sotish degani, brokerdan qarz olib. Buyni bosamiz, 3-sentyabrdagi faoliyat bo'lmoqda. Nechta aksiya olamiz? Shares degani aksiyalar. Kelinglar 10 tadan olamiz har biridan. 10 tadan sotib olamiz aksiyalarni. Mana 10 tadan kirib chiqamiz. Hozirlarga ko'rasizlar qanaqa portfel tuziladi. Kelgusida bu portfel keyinchalik o'zini narxlarini qo'yamiz. Mana o'zini hozirgi bugungi narxlarini qo'ydik va mana bu yerda portfelga nom beramiz. Kelinglar portfelga nomni Optimus Invest deb yozamiz. Bizning o'sha akademiyamiz talabalarimizga o'rgatadigan save changes qilamiz, ya'ni o'zgarishlarni saqlab qo'yish. O'zgarishlarni saqlaganimizdan so'ng mana portfelingiz paydo bo'ldi va jami kiritilgan sarmoya bu $14.388 bo'lib turibdi. $14.388 bo'lgandan keyin siz keyingi bir haftadan keyin kirib ko'rsangiz, mana bu summa o'zgaradi va qancha daromad topganingiz gain to'ladi. Mana bu qancha daromad, qancha zarar ko'rganligingizni ko'rsatadi. Mana bu protsentlar shaklida ham. Qadrli kuzatuvchilar, endi sizlarga yana bitta narsani o'rgatib o'taman. Bu yerda juda muhim. Har bir aksiyani agar siz tahlil qilmoqchi bo'lsangiz, mana bu yerga tikerni yozasiz. Masalan, kelinglar sizlar bilan hozir Apple korxonasini tahlil qilamiz. Hamma mashhur bo'lganligi uchun, hamma bu korxona qanaqa mahsulot ishlab chiqarishini, qanaqa tipdagi mahsulot ishlab chiqarishini bilganligi uchun bu korxonani tahlil qilish sizlarning tushunchalaringiz uchun osonroq bo'ladi. Apple korxonasi tikerni yozamiz. Xohlasangiz korxona nomini yozishingiz mumkin. Apple deb turib yozganingizdan so'ng tiker orqali tanlaysiz mana Apple korxonasini. Tanlaganingizdan so'ng mana grafika chiqadi. Birinchi o'rinda texnik tahlil, mana bir grafikni ko'rishingiz mumkin. Yuqori o'sish ko'rsatishini ko'rsatishi mumkin. Texnik tahlil tushungan insonlar texnik tahlil qiladi. Hozir texnik tahlil qilib ko'rsatmayman, chunki vaqt olishi mumkin. Sizlarga fundamental tahlil, ya'ni aksiyaga taalluqli bo'lgan, korxonaga taalluqli bo'lgan moliyaviy hisobotlarning tahlilini ko'rsatib o'taman. Bu yerda mana bu yerda eng muhim ma'lumot bu indeks. Qaysi indeksga kiradi Apple korxonasi? Dow Jones Industrial Average, ya'ni Dow Jones ham kiradi va shu bilan birgalikda SP 500 ga ham, ya'ni Amerikadagi eng yirik bo'lgan 500 ta korxonaning ham tarkibiga kiradigan korxona. Hozirgi paytdagi market kapitalizatsiyasi qaranglar, bozor kapitalizatsiyasi 2.521.740 so'm deyman, o'zi dollariga teng ekan. Mana shu qism qiymatdagi dunyodagi eng yirik korxona deb aytsak bo'ladi. Apple korxonasi dunyodagi eng yirik korxona. Oxirgi ma'lumotlarga ko'ra ExxonMobildan oshib ketganligini ko'rishimiz mumkin. Korxona 2021-yilda
12 oylik chorak, ya'ni oxirgi 4 choraklikdagi ma'lumotlarga ko'ra 86 milliard 800 million dollar daromad qilganligini, umuman esa korxonaga tushum bo'lganligi o'sha oxirgi 4 chorakda 347 milliard 150 million dollar bo'lganligini ko'rsatib turibdi. Mana bu qismlardan dividendlar haqida ham ma'lumot berilgan. Korxona har bir aksiyasi uchun, ya'ni 157, hozirgi paytda 153.65 sent turadigan aksiyasi uchun 0.88, ya'ni 88 sentlik har bir aksiya uchun dividend to'lashni ko'rsatib turibdi. Bu esa aksiyaning narxidagi ulushini 0.57% ga tengligini ko'rsatadi. Apple korxonasida hozirgi paytda 147 mingta ishchi mavjudligini ham ko'rsatib turibdi. Keyingi ma'lumotimiz optionslar, ya'ni optionslar bular opsionniy kontraktlar hisoblanadi. Bular lekin shariatimizga muvofiq bo'lmagan faoliyat turlari hisoblanadi. Ya'ni derivativlar deyiladi. O'zbek tilida buni tarjimasini bilmayman. Umuman olganda o'sha aksiyalar ildizidan kelib chiqqan kontraktlar hisoblanadi. Bu kontraktlarga Apple korxonasiga ruxsat bor degani, bu hech qanday ta'sirini o'tkazmaydi. Aksiyani shariatga muvofiq emasligiga. Shortable degani esa aksiya qarzga olib sotilishi ham mumkinligini ko'rsatadi. Hozirgi paytda aksiya uchun tavsiya, tahlilchilarning tavsiyasi 1.90 bu juda yaxshi ko'rsatkich hisoblanadi. O'zi ikki ko'rsatkichi bu ideal ko'rsatkich. 1.90 esa o'rtachadan yuqoriligini bildiradi. Sotib olishga bo'lgan yuqori talab borligini ko'rsatadi. PE nisbati bor. Mana hozir nisbatlar to'xtalib o'taman. Nisbatlardan 3 tasini tushuntiraman, eng muhimini. PE nisbati bor. PE nisbati bu price to earnings deyiladi. Ya'ni hozirgi aksiyaning har bir sof foydadan qilayotgan, mana qaranglar, unda tushuntiraman. PE nisbati bu bir aksiya uchun siz bir aksiyani sof foydasi uchun qancha miqdordagi summa to'layotganingizni ko'rsatadi. Umuman olganda bu 30 degani, siz korxonaning 1 dollarlik sof foydasi uchun 30 dollarlik to'lov qilayotganingizni ko'rsatadi. Tushuntira oldimmi? 1 dollarlik sof foyda uchun 30 dollar mablag'ingizni kiritayotganingizni ko'rsatadi. PE nisbati o'zi 1 dan kam bo'lsa, bu fundamental tahlillarda korxona arzon baholangani ko'rsatadi. Hozirgi paytda 1 dan kam bo'lgan yaxshi korxonalar topsa bo'ladi, lekin Apple kabi korxonalarni topish qiyin. Shu sababli Apple korxonalari o'suvchan trendga kirgan korxonalar hisoblanadi. Growth stocks deyiladi. Bu PE nisbati 30 ga tengligi korxona uchun, bu kabi korxonalar uchun, Apple'da sektorda, sanoatidagi sektordagi korxonalar uchun yaxshi ko'rsatkich hisoblanadi. Ya'ni 20 ga yaqinlashsa ham normal holatga kelganini ko'rsatadi. Keyingi ko'rsatkichimiz bizda PAG, ya'ni price to earnings to growth ratio deyiladi. PAG ratiosi, ya'ni sof foydani o'sishiga aksiyaning narxi bilan tafovutini ko'rsatadi. Bu ko'rsatkich 1.53 bo'lganligi juda ham yaxshi ko'rsatkich hisoblanadi. O'zi 1 dan kam bo'lsa korxona arzon baholangan ko'rsatadi, lekin 1.53 ham o'rtachadan yuqoriligini, ya'ni boshqa korxonalarga qaraganda moliyaviy barqarorligini ko'rsatib o'tadi. PS nisbati, ya'ni har bir aksiyaning savdosi uchun qancha dollar pul to'layotganingizni ko'rsatadi. Ya'ni 1 dollarlik aksiyaning 1 dollarlik korxonaning savdosi uchun siz 726 dollarlik investitsiya kiritayotganingizni ko'rsatadi. Bu ko'rsatkich ham 10 dan kam bo'lsa, men o'zim kursimdagi talabalarga, shogirdlarimga tushuntirganman. Doimo 10 dan 15 dan kam bo'ladigan bo'lsa, bu korxona o'suvchan korxonaligini va kelgusida potensiali borligini ko'rsatadi. Agar PS nisbati 20 dan oshib ketgan bo'lsa, korxonaning aksiyalari nisbatan qimmatlashib ketganligini va o'sha narxlarda olish tavsiya berilmaydi. Korxonaning aksiyasi tushsa, qadrli kuzatuvchilar, shu narsani eslab qo'yinglar, korxonaning aksiyasi tushsa, bu ko'rsatkichlar ham harakat davom ettiradi. Chunki bular aksiyaning narxiga, bozor narxiga bog'langan ko'rsatkichlar. Shu sababli bu ko'rsatkichlarda ham tushish yuz beradi va korxona o'zining fundamental arzon narxiga kelib qolish ehtimolligi paydo bo'ladi. Keyingi juda ham muhim bo'lgan ko'rsatkich bu EPS TTM deyiladi, ya'ni earnings per share deyiladi. Har bir aksiyaning o'zbek tili tarjimasi har bir aksiyaga to'g'ri keladigan sof daromad. Ya'ni bitta aksiyaga Apple korxonasida 5 dollar 11 sent to'g'ri kelar ekan. Bu esa yaxshi ko'rsatkich hisoblanadi. Bu nima uchun foydalanadi? EPS ko'rsatkichlari. Bu EPS ko'rsatkichlari to'g'risi mana shu kanalda Graham usulida fundamental aksiyani baholash degan video bor. O'sha videoda book value per share bilan EPS ko'rsatkichlarini formulaga qo'yib hisoblaganimizda aksiyaning fundamental narxi kelib chiqadi. Aksiyaning joriy narxi bor va fundamental narxi degan tushuncha ham bor. Xuddi shunaqa hisob-kitobdagi aksiyaning asl narxi, ya'ni tan narxi hisoblanadi har bir narsani. Xuddi shunday aksiyalarda ham tan narxi bor, tan narxini hisoblashga yordam beradi. Bu ko'rsatkichlardan biz e'tiborimizni yana tortadigan narsa bu har bir aksiyaning sof foydasini o'sish ko'rsatkichlari. Ya'ni bu yil Apple korxonasida 10.20% o'sish ko'rsatilgan. Bu yillar davomida solishtiradigan bo'lsak, yaxshi ko'rsatkich hisoblanadi. Shu bilan birgalikda qaranglar.
sales, ya'ni sotuvi korxonada bo'layotgan, misol uchun iPhone telefonlari yoki iPadlarning sotilishi har chorakdan chorakka 36% dan yuqori o'sish ko'rsatishini ko'rsatganini ko'rsatadi. Bu juda ham nima deydi, muhim ma'lumotlardan biri hisoblanadi. Keyingi muhim ma'lumotlari bu qismlarda institutional ownership, ya'ni korxonaning aksiyalari kimlar tomonidan boshqarilayotganini ko'rsatadi. Institutional investorlar bular Amerika fond bozoridagi yirik moliyaviy tashkilotlar hisoblanadi. Bular masalan sug'urta tashkilotlari, hedge fondlar, banklar, JP Morgan, Morgan Stanley, Wells Fargo degan banklar haqida eshitgan bo'lsangiz, ular investitsion banklar hisoblanadi. Aksiyalar bilan savdo qilishgan, investorlarning mablag'larini yo'naltirib aksiyalarni xarid qilishga ixtisoslashgan banklar faoliyatini ham yuritadi. Xuddi shu investorlarning portfelida bu aksiyalar borligini ko'rsatadi. Ya'ni Apple korxonasining jami muomaladagi aksiyalarning, ya'ni jami muomaladagi savdoga qo'yilgan aksiyalarning 58,60% yirik moliyaviy tashkilotlarning portfelida mavjudligini ko'rsatadi. Bu ko'rsatkichning qanchalik yuqori bo'lsa, shunchalik korxonaga bo'lgan ishonch ortadi. Nimaga? Chunki nafaqat siz investitsiya kiritmoqchisiz, balki yirik korxonalardagi moliyaviy tahlilchilar ham investitsiya kiritayotganligini ko'rsatadi. Tushuntira oldimmi? Shu sababli ham bu ma'lumot juda ham muhim hisoblanadi. Bundan keyin mana bu yerdagi return on equity ga qaranglar. Bu degani har bir aksiyaning shareholders equity deyiladi. Bu o'zbek tilida aksiyadorlar uchun ajratiladigan kapital, ya'ni korxonaning aksiyadorlar uchun qoladigan kapitalini investitsiya kiritish orqali, ya'ni o'sha kapitalni ishlatish orqali qancha daromad qilganligini ko'rsatadi. Ya'ni Apple korxonasi o'zining aksiyadorlarga ajratilgan kapitalini ishlatish orqali bir yilda 2020-yildan 2021-yilgacha 131% dagi daromadiga nima deydi, hissa qo'shganligini ko'rsatmoqda. Bu juda ham zo'r moliyaviy barqaror korxonalarning natijasi sifatida qaraladi. Keyingi ma'lumotimiz bu teskopda bu shares outstanding, ya'ni Apple korxonasida hozirgi paytda 16 milliard 630 millionga yaqin aksiyalar muomalaga chiqarilgan. Shares float esa xuddi shu muomalaga chiqarilgan aksiyalarning 16 milliard 360 million dona aksiyalar savdoda turibdi. Qolgan aksiyalar nima deysiz? Qolgan aksiyalar korxonaning rahbarlarida yoki korxonaning xodimlarida turgan bo'lishi mumkin. Short float degan ma'lumot ham bor, shuni ham eslatib o'tib ketaman. Target price. Short float degani aksiyalar nafaqat sotib olinadi, balki qarzga ham sotilish uchun zaявка beriladi. Bu degani shunaqa tashkilotlar bor. Odamlar sotib olishdan ko'ra aksiyalarni sotib turib, qarzga olib short sell deyiladi. Bu qarzga olib turib, narxi tushgandan keyin qarzni qaytarish orqali o'sha narx tafovutidan farq qiladi. Bu shariatga muvofiq bo'lmagan faoliyat turi hisoblanadi. Umuman bu narsani bilishingiz juda muhim. Agar bu ko'rsatkich 10%, 15%, 20% yuqori bo'lsa, bu degani korxonaga juda ham yuqori darajadagi bosim bo'layotgan, ya'ni aksiyalarning narxi tushishiga bo'lgan odamlarning qarashi yuqoriligini ko'rsatadi va bu bir sentiment sifatida qaraladi. Ya'ni agar bu kam bo'ladigan bo'lsa, pozitiv sentiment, agar bu ko'payishni boshlaydigan bo'lsa, korxonaning aksiyalarining narxiga bo'lgan, ya'ni korxonaning kelajagiga bo'lgan negativ sentiment sifatida qaraladi. Target price esa bu aksiyaning tahlilchilar tomonidan o'rtacha qo'yilgan narxga bo'lgan targeti, ya'ni maqsadli narxi deyiladi. 166.37 dollarga tengligini, hozirgi aksiyalar narxi esa 153 ga tengligini, o'rtadagi farq esa 10% hali ham o'sishga bo'lgan potensiali mavjudligini ko'rsatadi. Keyingi ma'lumotimiz yana bir muhim ma'lumot, bu bugungi kundagi, ya'ni 2-sentyabrda hisobotlariga ko'ra 71,49,359 ta aksiya oldi sotdi qilinganini ko'rsatadi. Mana bu esa relative volume esa oxirgi 30 kunlik savdolardan bugungi savdolarning o'rtacha tafovutini ko'rsatadi. Ya'ni hozir paytda o'rtacha savdolardan 92% 2-sentyabrda savdo bo'lgan. Bu ko'rsatkich agar oshib ketadigan bo'lsa, nimadir yangilik chiqqan bo'ladi korxonaga yoki korxonada bunaqa katta hajmda aksiyalarni xarid qilish uchun sabab bo'lishi kerak. Shu sababli bu ko'rsatkichni birdan yuqori 1,5 bo'lishi, 2 bo'lishi sizga, ya'ni investorlar uchun potensial xaridni amalga oshirish uchun bitta signal sifatida vazifasini o'taydi. Buni ma'lumotlarning pastki qismida esa mana turli xil tashkilotning tahlilchilari tomonidan aksiyaga qo'yilgan maqsadli narxlari berilgan. Masalan, 1-sentyabr kuni, ya'ni 2 kun oldin Wolf Research korxonasining tahlilchisi aksiyani, ya'ni Apple korxonasi aksiyasini 135 dollarlik maqsadli narxdan 155 dollarlik maqsadli narxiga borishini taxmin qilmoqda, ya'ni prognoz qilgan, o'zini moliyaviy modellar orqali tahlil qilib turib 155 dollarlik narxni berdi. Bu esa albatta mana bu ko'rsatkichlarning yuqoriligi aksiyalarning narxiga ham ijobiy ta'sir qiladi, chunki tahlilchilarning fikrlari investorlarning nazdida ular
nima deydi, moliyaviy tahlillarni amalga oshirib, chuqur tahlillarga asoslanib turib narx targetlarini qo'yganligiga ishonishadi va bu ham bir signal sifatida aksiyalarni xarid qilish uchun vosita sifatida foydalanadi. Buni quyi qismiga tushganimizda mana bu yerda korxonaga taalluqli bo'lgan yangiliklarni ko'rishingiz mumkin. Qarang, 2-sentyabrda o'zida 30 dan ortiq Apple korxonasiga taalluqli yangilik bor. 1-sentyabrda ham xuddi shunday yangiliklar. Bular headlinelar deyiladi, sarlavhalari. Agar qaysi yangilik sizga to'g'ri keladigan bo'lsa, o'qib chiqib turib, korxonaga bo'lgan turli xil tashkilotlarning fikrlarini, korxonaga taalluqli bo'lgan ichki o'zgarishlar, korxona yangi chiqarayotgan mahsulotlar haqida mana bu yangiliklarni o'qish orqali ma'lumot olishingiz mumkin. Va so'ngida, bugungi videoning so'ngida har bir aksiyani tahlil qilishda mana bu yerda ijtimoiy tarmoqlardagi suhbatlar ham joylanadi. Ya'ni har bir inson o'zining fikrini qoldirib ketishi mumkin. Mana Apple korxonasi "We are the green team" ya'ni o'zbek tili tarjima qilganda biz yashilliklar jamoasidamiz degani. Ya'ni yashillik degani mana bilasizlar, yapon shamchiroqlari yashil rangga kiradigan bo'lsa, bu o'suvchan trenddir. Ya'ni bir kunda o'sha aksiya ochilganidan to yopilganicha o'sish bilan yakunlanganligini ko'rsatadi. Qadrli YouTube sahifasi a'zolari, bugungi darsimizda mana aksiyalarni Finviz saytidan qanday foydalanish, portfel tuzish va muayyan bir korxona, ya'ni Apple korxonasini fundamental tahlil qilishda va shu bilan birgalikda boshqa ma'lumotlarni berib o'tdim. Agar sizga ushbu videolarimiz yoqqan bo'lsa, bundan tashqari boshqa videolarimizda darslarimiz ham mavjud. O'sha darslarni ham ko'rib chiqishingiz mumkin. Bundan tashqari esa bizda Telegram sahifamiz mavjud. Telegram sahifamizda Amerika fond bozoriga taalluqli bo'lgan, potensiali yuqori bo'lgan va arzon narxlarga kelgan aksiyalarni sotib olish uchun kandidatlarni berib boramiz bepul tarzda. Agar bu sohani professional tarzda kelgusida o'zingizni faoliyatingiz, kasbiy faoliyat sifatida olib borishni xohlasangiz yoki millionlab dollarlarni boshqarishni xohlasangiz, misol uchun bizning mablag'larimizda hozirgi paytlarda 200 ming dollardan ortiq bo'lgan pul boshqaruvlariga olganmiz. Xuddi shunday tahlilchi sifatida pul boshqaruvlari sohasida faoliyat yuritmoqchi bo'lsangiz, aksiyalar savdosi bilan albatta professional kurslarimizni taklif qilamiz. 1 oylik intensiv kurslarimizda ushbu sohaning barcha qismlari o'rgatilgan. Bundan tashqari Amerikadagi investorlar bilan, Amerikadagi treyderlar bilan birgalikda algoritmlar ishlab chiqqanmiz. Algoritmlarimizni ham bizning kurs ishtirokchilarimizga taqdim etamiz. VIP kanallarimiz mavjud. Agar siz vaqtim bo'lmaydi degan bo'lsangiz, VIP kanallarimizdagi aksiyalarni olib turib, daromadga kirishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'ling.